Yo'q shunga hamma. Yo'q. Halol qilar. Beradi. Ya odam. Videoga olingizlar ey, shularni. Voy, qo'ymayman uni. Boshqa Men buni e'lon qilmayman lekin. Yasha, yasha. Ordinal degan. Hozir to'xtab turing, hozir takani tushirib oling. Aka yo'q, boshqatdan tayinlan. Otni egasi u. Vaqtini olib kirib ketaman. Yerda tushgan otni egasi. To'xtab turing, o'sha yerga bitta taka tashlab, tachilishga bosib turinglar, to'xtab turinglar. To'xta, to'xta. Traktor to'xtang. Tashlang o'sha yerga bitta takani. Traktor haydang, to'xtab turinglar. Haydang chiqadi aka. Ozgina haydang traktor. To'g'ri to'xtang endi. To'xtab turing o'sha yerda. Boringlar, hamma borsin o'sha oxir bo'ladi. Boringlar o'sha yerga. Hamma borsin o'sha yerga. Ana o'sha oxir traktor haydang endi bu yoqqa. Oxir. Chavinglar uni traktor haydang bu yoqqa. Aka yerda bir tuya 100 dollar 500 ming so'm traktor. Traktor haydang endi. Haydang traktor. Traktor shapka. Traktor. Traktor shapka. Traktor haydang. Xalq ko'rib turibdi. Xalq yerga tushsa aytasizlar, qarab turinglar, qo'llarni ko'tarasiz yerga tushsa agar. Hayır, turinglar o'sha yerda. Bu nimaga bunday qilyapti aka oxiri? Bo'lmayapti, bo'lmayapti. Nega haydamaydi traktor shuni? Xalq. Yo'q. Videoga turavering aka. E'lon qilmayman lekin. Yo'q. Hisob emas. Mayli, aka bersa gap. yo'q. Bekor, bekor. Bekor. Yo, to'xta, ana xalq ustida turibdi. Yo'q. Ahilla polvon, bu yoqqa keling. Bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Mard polvonsiz nima uchun beryapsiz hozir? Odamgarchilik yuzasidan beryapsizmi hozir? Qaysi bet bilan beryapsiz, Ahilla polvon? Sizga savol oddiy. Yo, qaysi betingiz bilan beryapsiz? Yo, men berasizmi to'yzog'imni? Men e'lon qilmayman lekin. Bersangiz mana mikrofon. Yo'q, Men e'lon qarar. qilmayman lekin. Ana shu. Qo'y Anvar, ey, qo'y. Anvar qo'y. Anvar qo'y. Men bermayman lekin aytmay, men hisoblamayman. Men bu uchun men uchun hisob emas bu. To'y sog'imlari bersa mana mikrofon. To'rtta bizda bizda ketadi. Ey, ha. Ha. Hayda traktor. Malades. Mayli, bitta narsa, agar nechta zulm bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi, agar meni jonim shu yerda uzilishi kerak bo'lsa, uzinglar. Men uchun qo'llarimda uzilish kerak bo'lsa, uzinglar men uchun hisob emas. Shuni eslaringdan chiqarmanglar. Zo'rman degani kelaver. Jonim sizlarni qo'llaringda uzilish kerak bo'lsa, bugun uzilsin. Xudo bergan umr shu yergacha bo'lsin men uchun. Lekin men uchun hisoblan, Baxtilla polvon. Nega kelyapsiz bu yerga? Anvar, nega kelyapsan? Uyalmaysanmi? Kulasan yana. Odamlar sulh vijdon bo'ladi. To'xtab turing, to'xta traktor, shofyor. Traktorchi shofyor aka, nega hayda degan payt haydamayapsiz, voy, bostirib turing. Va senam To'xtab turing, tushinglar, hamma tushsin bu yerga. Tushsin pastga. Tushing, aka siz ham tushing. Tushing aka. Tushing aka, tushing bu yerga. Tushing aka bu yerga. To'xtab turing. Aytdim-ku, mayli, kelaveringizlar, menga farqi yo'q. Agar meni jonim shu yerda uzilish kerak bo'lsa, uzingizlar. Hisoblamayman, to yerga tushmaguncha. Shuni eslaringizdan chiqarmangizlar. Mashina haydab kelsin. Ey. To'xtab turing. Yo, to'xtab turing. Aya aka. Anvar aka ham to'y sohibi. Anvar aka. Yo, pastga tushing aka, men o'zim aytaman kim chiqishga. Tushingizlar pastga. Aka, siz ham tushing bu yerga. Anvar aka, o'zingiz tushing.